Polvonimiz. Ye, go'sht tushib ketdi qo'limdan, go'sht. Uka, men sanga nima, mana shu yeb qo'y. Mehriddinjon o'g'lim, ukangizga noqmang, bering, bering. Ukangiz o naryoq deydi. Ol. Bor, aşağıda. Olinglar ovqatni. Yegan oshing zaharmidi, topsang ushoq gavharmidi, zorlik shomu saharmidi, ko'ngli yarim qora ko'zim, yurak bag'rim. Ha. Dada, mani bunaqa nohaqliklarga bardoshim yetmas ekan. Uydan bosh olib ketaman. To'xtatishga ham harakat qilmang, bo'ptimi? Ketsang ketar, kim to'xtatyapsan? Ye. Shunchalik oson voz kechib ketaverasizmi, dada? Va yer ko'kka ishonmasdizu. Toy deb erkalatardizu, dada. E, adashgan ekanmisan. Sen toy emas, o'ti ekansan. Yo'qol. Ye, неожиданно aka. Dadam bitta ayol kelib o'zgarib oldimi? Ayol majnudan falak hayrondir.